Jona Jon diyorumuzda bugün mislsiz o'zgarishlar, olamshumul islohotlar yuksak palaga kirganki, har bir amaliy ish zamirida inson manfaatlarini ta'minlash, jamiyatimizning har bir a'zosiga g'amxo'rlik, mehr-oqibat ko'rsatishdek ulug' maqsad mujassam. Viloyat ichki ishlar boshqarmasida o'tkazilgan 3 avlod uchrashuvida ham soha faxriylarining mashaqqatli va sharafli mehnatlari e'tirof etildi. Tadbirni ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Faxriddin Rahmatov ochib berib, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning tashabbuslari bilan yosh avlod tarbiyalashda ustoz shogird an'anasiga amal qilish, ustozlarni ulug'lash, ularning hayotiy tajribalaridan unumli foydalanishga alohida e'tibor qaratilayotganligi ta'kidlandi. Qayd etildiki, mamlakatimizda yoshlar davlatimiz tomonidan yaratilgan shart-sharoitlar, g'amxo'rliklardan ilhomlanib, vatan xizmatiga kamarbasta bo'lishi, ustozlarning xizmat va hayot yo'lida orttirgan tajriba va ko'nikmalariga tayangan holda puxta bilim olishi hamda har tomonlama yetuk kadrlar bo'lib yetishishida bunday uchrashuvlarning ahamiyati beqiyos. Ichki ishlar organlarida samarali xizmat qilib, bugungi kunda keksalik gashtini surayotgan otaxonlar yoshlarga obod va ozod vatanda yashayotganimiz. Bugungi farog'atli kunlar osuda tunlar, munavvar tonglarimiz o'z-o'zidan bo'lmaganligini, yurtni sevish, har qarish tuprog'ini qadrlash lozimligini ta'kidlashdi. Hayot mashaqqatlarida chinakam ibratli hayot yo'lini bosib o'tgan faxriy ustozlar bugungi kunda O'zbekistonda yaratilgan sharoitlar, yoshlarga keng imkoniyatlar eshigi ochilganligi, keksalarga izzat hurmat ko'rsatilayotganligi, havas qilsa arzugulik ekanligi xususida gapirishdi. Sohada xizmat qilayotgan yoshlar ichki ishlar organlari xodimlari degan sharafli nomga munosib bo'lishi uchun o'z ustida ishlashi, kasbiy bilimlarni puxta egallashi, asosiysi xalqqa va vatanga sadoqat bilan xizmat qilishi muqaddas va sharafli burch deb bilinishi lozimligi aytib o'tildi. Uchrashuv doirasida yoshlarning ham fikr-mulohazalari tinglandi. Sohada namunali xizmat faoliyatini olib borgan yosh xodimlar boshqarma rahbariyat tomonidan taqdirlandi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Uchrashuv o'qish, ilm olish, mehnat qilish, kasb-hunar egallashdan to'xtamaslik, yurtga daxldorlik, kasbga fidoilik bilan yashash to'g'risidagi samimiy so'zlar, pand-nasihatlar, dilkash suhbatlar bilan yanada sermazmun bo'ldi. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashrab Ulashev, Samarqand.